ramazonga tayyorgarlik ko'rish deganimizda odamlar xuddi de karantinga tayyorgarlik ko'rishlikdek ko'radi i ramazon kelyapti ekan ke tezlik bilan bir narsalarni olib kelib uyimizga jamlab olaylik to'plab olaylik ertaga ramazonda ovqat qilishimizga palon palon ovqatlarga deb hamma narsa olishni boshlaydi va eng achinarlisi ming afsuslar bo'lsinki ramazon oyi mehru muruvvat saxovat oyi bo'lishiga qaramasdan ba'zi birlar darhol ramazonda odamlarga eng iste'moliga kerak bo'ladigan narsani narxini qimmat qilishga o'tadi ba'zi birlar insoflilar albatta bekorga berishni ehsonini boshlaydi lekin bu hayotiy tajribamizda ko'rayotgan narsa asli bunday qilmaslik kerak edi ramazon oyida azizlar nafsimizni tarbiya qilamiz odatdagidek ovqatlanishimiz kerak ziyofat maishatni hayolimizga keltirmasligimiz kerak qanaqa ka kunda ovqatlanayotgan bo'lsak iftorlikni shunday qilish kerak bu kuni bilan ovqat yemasdan kechqurun bir necha xil dasturxonga ovqatni qilib maishat qilish degani emas aslida